Bugungi abzorimiz e'tiboringizga markazda Jack kompaniyasiga tegishli bo'lgan G7 hamda hamma uchun O'zbekiston bozorida eng ko'p trendga chiqqan avtomobilimiz Monza'ning 1.5 atmosfer motori bo'ladi. Xo'p. Narxi jihatdan deyarli bir xil, rasvot jihatdan farqlari bor. Hozir sizlarga qaysi biri ustun va qaysi birida qulayliklari ko'proqligini video davomida birma-bir ko'rsatib o'tamiz. To'g'rimi o'tkiragi? Xuddi bunda chiqqan hisob-kitob 80 benzin bilan metanning hisobi deyarli bir xil chiqadi. O'shani hisobiga mana pajalisda xohish o'zingizlarniki, ya'ni tanlov o'zingizlarniki. Men so'mdagi narxini aytib o'tib ketaveraman. Bunda chunki so'mda, chunki dollarda aytsam o'zgarib qolishi mumkin. Bu avtomobilim so'mda hisoblanadi. Xullas Jack avtomashinamiz ham, Monza avtomashinamiz ham 76 million so'm bilan avtomashina egalari nomiga shot spravka yozib xarid qilishlari mumkin. To'g'rimi, Qurbonbek? Necha yil garantiya beriladi? Garantiyasi Monzaniki 1 yil, yoki 24 ming kilometr. Jackimizniki endi bu boshqacha. Bunda 3 yil garantiya yoki 100 ming kilometr. Jackka 3 yil garantiya. 3 yil garantiya beryapmiz. Chunki bizga aytib o'tganimdek 100 ming. 100 ming kilometr. Chunki aytib o'tganimdek bizda Jack kompaniyasining rasmiy dileri bo'lamiz. O'shaning uchun xarid eng arzon narxda xarid qilmoqchi bo'lsangiz, qo'rqmasdan bizga murojaat qilishingiz mumkin. Mani obunachilarimga xudo xolasa eng yaxshisi bo'lsin. Qaysi biri Jackmi, Monzami, qaysi birini xolaysiz? Xullas ikkalasiga ham imkoniyat zo'r. 3 yil, 1 yil garantiya bor avtomashinamizga. Xullas imkoniyatlari zo'r, komfort holatdagi avtomashinalarimiz. Jack va Monza avtomashinasini shodmonbek ikkalamiz bugun Tashkent Motors kompaniyasining menejeri. Ikkalamiz solishtirib ko'rsatdik. Avtomashinamizning qulayliklari, qaysisiga necha litr rasxod, qaysisini qulayligi zo'r, qaysisiga komfort. Xullas qaysi benzin tanlaydi, qaysi propan. Xullas hammasi haqida ma'lumot berdik. Qaysi atmosferni, qaysi turbina motor. Mana o'ylashim bo'yicha videomiz sizlarga yoqadi degan umiddaman. Xarid qilmoqchi bo'lgan aka-ukalarimiz bo'ladigan bo'lsa, marhamat, avtokredit mavjud. Naqd pulga to'lab xarid qilaman degan aka-ukalarimiz bo'ladigan bo'lsa ham, barcha imkoniyatlar bor. Kelasiz Tashkent Motors kompaniyasining bosh ofisiga va viloyatlarga filiallariga ham bor. Avtomashinamiz nalichida bor. Monzamizni tolka qora rangi bor va Jack avtomashinamiz esa oq va qora ranglari bor. Xullas, obunachilarimizga yaxshisini ilinamiz. Xudo xolasa musofirdagi akalarimiz ham musofirdan turib ko'rib, niyat qilganlar bo'ladigan bo'lsa, marhamat, ko'rib turib xarid qilishlaringiz mumkin. Uydagilaringizni yuvarib turib, mana shunaqangi avtomashinani egasi bo'lishliklaringizni yaratgandan so'rab qolamiz. Taklifimiz mana shunaqangi yangi, zamonaviy avtomashinalarni egasi bo'lishlikni yaratgandan so'rab qolamiz. Barchalaringizga omad tilaymiz. Chiroyli video obzorni kutib qolinglar. Xudo xolasa ekranga yaqinroq o'tirib olinglar. Tashkent Motors kompaniyasining bosh ofisida biz Toshkent shahriga biz xullas siz aziz obunachilarimiz uchun chiroyli bir, foydali, manfaatli videorolik tayyorlash maqsadida yetib keldik. Musofirdagi akalarimiz sog'-salomat oila bag'riga yorug' yuz bilan kirib kelib bo'lmadi deganga mana shunaqangi Jack avtomashinasini egasi bo'lishliklaringizni yaratgandan so'rab qolamiz. Qani videoga marhamat. Shodmonbek, endi bu ko'rib turgan avtomashinalarimiz ikkalasi bir klassni avtomashinasi, kattaligi jihatdan ham, motorlari jihatdan ham, avtomashina narxi jihatdan ham ikkalasi pashti bir xil narxda. Endi qaysisini qulayligi ustun va qaysisi hamyonbop, qaysisi xaridorgir va qaysisi mijozlarga qulay? Xo'p, assalomu alaykum hurmatli Big Buxoro kanalining kuzatuvchilari. Bugungi abzorimiz e'tiboringizga markazda Jack kompaniyasiga tegishli bo'lgan G7 hamda hamma uchun O'zbekiston bozorida eng ko'p trendga chiqqan avtomobilimiz Monza'ning 1.5 atmosfer motori bo'ladi. Xo'p. Narxi jihatdan deyarli bir xil, rasvot jihatdan farqlari bor. Hozir sizlarga qaysi biri ustun va qaysi birida qulayliklari ko'proqligini video davomida birma-bir ko'rsatib o'tamiz. To'g'rimi o'tkiragi? Shunaqa. Ikkalasini ham parametrlarini bir xil ketma-ketlikda aytib o'tamiz. Bo'l, kelishdi. Xo'p. O'ng tarafimizda turgan bu avtomobilimiz Jack G7, ya'ni hozirgi kunda O'zbekiston bozorida yangilik hisoblanayotgan hamda juda ham talab juda ham yuqori bo'layotgan G7 avtomobilimiz 1.5 turbinali motor bilan jihozlangan. Xo'p, ot kuchiga keladigan bo'lsak, Braziliya ot kuchi. Bu yo tarafimizda turgan, endi O'zbekiston bozorida bu o'z joyini egallab bo'lib, o'z o'rniga ega bo'lgan Monza'ning 1.5 atmosferli motori. Bunda 1.5 o'sha atmosferli motor, ya'ni yoqilg'i tanlamas, metan propan bemalol harakatlansa bo'ladigan varianti. Bunda esa faqat metan propanda harakatlanish tavsiya qilinadi, chunki bu turbo motor
ot kuchi esa o'sha 150 taga 113 ta farqini o'zingizlar ko'rib turibsizlar. Tashqi dizayn tarafdan monzamizani oblisovkalari blik piano qilingan, juda ham chiroyli, uski malibu fason qilingan. Burnimizda o'zi bagatiroq, kattaroq ko'rinish jihatdan ham anchagina ya'ni hashamatliroq qilib ishlangan oblisovkalar pastga qarab, oldida esa kameralari ham bor. Xo'p, o'lchamlari jihatdan bu ozgina kattaroq hisoblanadi. Hozir video davomida men ularni ham bitta-bitta solishtirib o'tib ketaman. Xo'p, oldi tarafini ko'rganingizdek, faralari juda ham noodatiy qilingan, nikel bilan ishlatilgan. Faralari juda ham led, juda ham yorqiy qiladi yo'linglarni. Hech qanaqa tunni yorug'inasida ham, qorong'isida ham, kunni yorug'ida ham hech qanaqa xudo xolisi muammolarsiz sizlarni yo'linglarni yoritib beradi. Xo'p, monzamizga keladigan bo'lsak, monzamizaniki minus taraflaridan tumankasi mavjud emas, ya'ni zavodskoy tumanga chiqmaydi. Led faralar bilan jihozlangan, bunda xuddi bunda ham shamolni kesuvchi xususiyatga ega, ya'ni oldi pastga qarab egilgan holatda. Xo'p, hozir sizlar bilan ushbu avtomobillarimizni, ya'ni balon qismiga keldik. Balon qismimizda Monza'da 16 razmerli o'zining radnoy quyma alyuminiy sakka diskalari bilan jihozlangan bo'lsa, Jack G7 mizada 17 razmerli diskalar bilan jihozlangan. Avtomobilimiz ikkalasida ham luklari mavjud. Xo'p, keling o'tkaraga orqa tarafimizga ham bitta nazar solamiz. Tashqi ko'rinish baribir ko'p narsani hal qilib yuboradi. Xo'p, tashqi ko'rinishi keladigan bo'lsak, G7 mizi mana shunaqa katta logotiplari bilan o'zini G7 yozuvlari bilan, lekin bagaji vabshe gap bo'lishi mumkin emas. 450 litr bagaj. Bunaqa katta bagaj, lekin uncha-muncha avtomobillarda yo'q, zapaskalari o'zi bilan. Dagatka ekan, a? Aha, shunka shart emas, aka. Eng asosiysi o'zini shunkalari bilan unaqa ichkariga shovqinli yo'q. I, buni ochilishini ko'rib turibsiz, mana bagajini laboy bilan bir xil ochiladi, birgalikda. Liftback. Xo'p, bu mana shunaqa ko'rinishda bo'ladi. Endi monzamizga keladigan bo'lsak, monzamizani endi buni tashqaridan ochish imkoniyati yo'q. Ha, tashqaridan ochish imkoni yo'q-a buni? Yo'q, uni tashqaridan ocha olmaysiz. Buni pultdan ocha olasiz yoki ichkaridan ocha olasiz. Mana buni ham bagaj yetarli darajada kattagina. Zapaskalari tegida. Ko'rinishi ham dagatga ekan zapaska. Ikkalasida ham zadnik kamerasi mavjud. Ikkalasida ham orqa tarafda parktronikalari mavjud. Faqat bagaj qismi ozginagina kichkinaroq, chunki mashinaning o'lchamlari ozgina G7 dan ko'ra qichamroq hisoblanadi. Xo'p. Birinchi bo'lib bo'lmasa monzamdan salon qismiga o'tamiz o'tkiraga. Bitta-bitta ko'rsatib o'tib ketaveraman. Yo, bismillah. Nomer 1. Xo'p, monzamning salon qismiga keladigan bo'lsak, tyomni siniy hamda seriy ranglardan iborat kojinli salon bilan iborat kojinli stinalarimiz har bir yo'lovchi uchun xavfsizlik kamarlari mavjud. Xo'p, orqamizda yetarli darajada keng, orqada o'tirgan insonlar bemalol o'zini erkin his qila oladi. 3 kishi uchun mo'ljallangan hamda bu yoqda pechka konditsionerlar uchun adenli xodlari bor. Xo'p, eshik qismimiz qattiq plastikdan iborat, elektronli oyna ko'tarib tushirishlar. Oldi qismiga keladigan bo'lsak, mashinani bitta zavod qilamiz. Xo'p. Buni mana o'sha ko'rib turganingizdek dinamizda perforatsiyali. Xo'p, deflektorlar juda ham noodatiy ko'rinishga ega. Tepa qismi ham qattiq plastikdan iborat. Ikkita monitor, bittasi tabloga, bittasi media xizmatlarini boshqarish imkoniyatlarini beruvchi monitorimiz. Bemalol xohlagan programmalarni ulab ishlatsangiz bo'ladi. Ya'ni YouTube, Telegram, Instagram farqi yo'q. Luboy narsa navigator xohlaysizlarmi? Xohlagan narsalarni boshqarsangiz bo'ladi. Tablomizda hamma ma'lumotni ko'rsatib turadi. Rulimiz elektronli, juda ham yumshoq, ya'ni bitta barmoqchada ham boshqarsangiz bo'ladi buni. Shu darajada yumshoq. Xo'p, kruz kontroli mavjud, media kontrol, bu yoq qismida avariyalik knopkasi, deflektorlarimiz mana shunaqa ko'rinishga ega. Xo'p, pastki qismimizda start stopda avtomat korobkada bo'ladi bu. Bu yoqda klimat kontroli, o'sha aytganimdek avtomat korobka hamda xohlasanglar buni mexanika variant qilib ishlatsanglar ham bo'ladi. Xo'p, USB Type-C portlari mavjud, bu yoq tarafimizda esa besprovodli zaryadka. Buni ustunlik tarafi G7'dan bunlar 5 parodan zaryadkasi bor. Mana sizlarga Monza'ning plusroq tarafi. Elektronik yurish noy, avto xolti, patstakanik hamda bu yoq tarafimizda barimiz. Tepa qismimizda o'zini luki bor. Salonni yoritish chiroqlari bu yoqda mana shunaqa bitta knopkani o'zida lukni ochib olsangiz bo'ladi. Xo'p, faralarimiz xuddi Cobalt'ga yoqiladi. Ekonomishlilik jihatiga keladigan bo'lsak,
Monza G7 dan ko'ra anchagina ekonomik hisoblanadi, chunki shahar ichiga keladigan bo'lsak, o'rtacha hisobda 5 litr, 5.5 litrni tashkil qilsa, shahardan tashqarida adashmasam, u 4 dan sal oshiqroq 4 litrlar rasxod qiladi. Endi u Babr shofyorga bog'liq. Aslida kitobida shunaqa ko'rsatilgan, 1 litr plus minusini olasizlar. Xo'p, Jack G7imizni keling aka. Bitta salon qismiga keladigan bo'lsak, lekin buni salon qismiga ozgina mazza qilaman, chunki aytganimdek o'lchamlik jihatdan anchagina katta bo'lganini hisobiga menga yoqadi. Xo'p, kojinli salon, kojinli sina, perforatsiyali, har bir yo'lovchi uchun buning ham xavfsizlik kameralari mavjud. I yana bitta ustunli tarafi mana xolisiylar qo'l qo'yish uchun ikkita odam o'tirsa bo'ladi biznes klass hisobida. Bu yerda pastakaniklarimiz bor. Bemalol ichimliklarni qo'yib ketsanglar bo'ladi. Xo'p, bunda mozadan ko'ra farqlisi ham o'sha konditsioner pechkalar uchun joy, hamda zaryadlash, qo'shimcha zaryadlash uchun joy, hamda narsa qo'yish uchun yo'da kichkinagina bari ham mavjud. Xo'p, sizlarimizda xo'p, Monzanikidan farqlisi ham o'tiradigan joyingiz joyingizda, ham suyanadigan joyingizda bakovoy poddirishkalari bor. Bu sizni o'tirishingiz uchun, ya'ni sizni quchoqlab olish uchun qo'shimcha yana bitta qulaylik hisoblanadi. Xo'p, buni eshik qismlarida bunda koja ko'proq ishlatilgan, o'shaning uchun ham ko'p narsasi sifatliroq. Bu mashinamizdan asosan o'zi Monzaga, misol uchun ko'pchilik Gentra dedi, Gentraga nular bilan taqqoslab bo'lmaydi-yu, lekin shularga solishtirib raqobat qilib olib kirilgan. Biz Jack kompaniyasining rasmiy dileri hisoblanamiz. O'shaning uchun ham bu mashinani sizlarga qo'rqmasdan tavsiya qila olaman. Hozir ustunliklarni oxirida ham garantiyasi bo'yicha gapirib o'tib ketaman. Xo'p, Monzadan farqli o'raroq bu mashinamizni o'sha shofyor bilan passajer tarafdagi sinasini mana bitta ko'rsating. Qanaqa darajada sportivni chiroyli qilib ishlangan, bakovoy poddirishkalari bor, boshi uchun qo'yiladigan joylari ham juda ham akkuratni ishlangan, qulay. Xo'p, avtomobilimiz avtomat karobkada, bitta stop, start stop o'zida yonadi. Xo'p, buni ham xuddi shunaqa mexanika variant qilib ishlatsanglar ham bo'ladi, xohlasanglar. Kuchlari mana shunaqa ko'rinishda bo'ladi, ikkitasi bir xil. Bu yerda ham USB Type-C portlari, zaryadlash uchun qo'shimcha portlari mavjud. Xo'p, displeyimiz mana shunaqa ko'rinishda, uzunasiga tushgan. Bu yerdan xohlagan narsalarni sensor orqali boshqaraverasizlar. Bunda ham xuddi shunaqa programmalarni bemalol любой narsani yozib, o'zingiz uchun kerakli, qulay programmalarni foydalansangiz bo'ladi. Xo'p, start stopda avariyni knopkasi, xo'p, loylik Nautix joylov uchun qilingan qo'shimcha, ya'ni knopkamiz, elektronik ruchnoy avto qo'lti, podstakanlik, hamda buni bari o'ziga yarasha chiroyli, ya'ni xo'p, xavfsizlikchi. Xavfsizlik jihatdan ikkalasi ham xavfsiz qilib ishlangan, chunki bular Yevropa, dunyo standartiga javob beruvchi avtomobillar hisoblanadi. O'shaning uchun xavfsizlik bo'yicha hech qanaqa gap-so'z bo'lishi mumkin emas. Xo'p, eshik qismimizda aytganimdek, mana detski rejimlari bor, elektronik oyna ko'tarib tushirish, bakovoy oynalarni boshqarish, hamda faralaringizni yorug'ligini tepaga, hamda pastga ko'tarib tushiruvchi knopkalarigacha ham bor. Tablomizda, tabloda hamma narsa ko'rsatib turadi. Bu yerda hamma informatsiyani tabloda ola olasiz. Elektronik rul, multi rul hisoblanadi. Kurs kontrol, media kontrol, bunda ham xuddi shunaqa. Chiroqlarni o'chirib yoqish oddiy o'zimizning mashinadagi ko'rsatilgan. Bu avtosalon mashinamizning salon qismi asosan aytganimdek juda ko'p joyi kojadan ishlatilgan bo'lgan. Mana bu yo'llari ham yumshoq koja, sifatli elementarniy narsalardan ishlatilgan, yoqimli. Tepa qismimizda luk, hozir mana luk ochib qo'yganmiz. Bitta knopkani o'zida yopib ochsanglar bo'ladi. Bu yoq qismimizda ochki uchun qo'yiladigan joy. Bu yoq qismimizda o'zini qo'shimcha qulayliklari, orqa taraf ko'rish uchun. Nechta nima xavfsizlik yostiqchalari bor bunga? Xo'p, 6 ta xavfsizlik yostiqchasi bor, Monzada ham, bunda ham. Airbag. Airbaglari, har birta mana shu stoykalarda, bu yoq tarafida, orqa tarafda. Ya'ni yetarli darajada xavfsiz o'tkiriga. Xo'p, Jack G7imizni rasxodiga keladigan bo'lsak, dokumentalni kitobchasida 7.5 litr deyilgan, o'rtacha hisobda 8 litr deb aytaman men mijozlarimizga, chunki turbo motor bo'lgani uchun baribir bunga o'tirgan odam sport his qiladi, o'shaning uchun ham ozgina bosishli bo'lishi mumkin. Benzinni hisobini ko'pchilik biladi, bizda baribir benzin sifati ozginagina yomonroq. O'shaning hisobiga 0.5 litr, 1 litr plus olasizlar. Nu shunda ham shu gabaritiga menimcha idealni rasxod hisoblanadi deb o'ylayman. Iloji boricha ProPower natsak,
bu muammolarga duch kelmaymiz, to'g'rimi? Yo'q, albatta. Propan ustanovka qilish bab tavsiya qilinadi, chunki propanning aktam juda ham kuchli hisoblanadi. Chem 92 dan yurgandan ko'ra propanda yurganingiz manimcha ulushiroq deb hisoblayman men o'zim. Ham mashinani motori yaxshi ishlaydi. Tushunaman. Xo'p, ham avtomashinadan tortishlar kuchli bo'ladi. Albatta. Xo'p, ham arzon. Albatta, ha. Arzon. Endi ko'pchilik solishtiradi propanni 80 benzinni puli bilan propanni solishtiradi. Endi misol uchun aslida turbomotor bo'lgandan keyin 92 plus, ya'ni 92 dan yuqori benzin qo'yish tavsiya qilinadi. O'shani hisobiga ikkalasini solishtirib ko'rsanglar, farqi sezilarli darajada o'ynab qoladi propan bilan 92 plus benzin narxi. A endi 80 benzin bilan solishtiradigan bo'lsanglar, propan bilan emas, mana atmosferik motor metan bilan solishtirsanglar bo'ladi. Bunga metan ham ustanovka qilsanglar bo'ladi. O'shani hisobiga xuddi bunda chiqqan hisob-kitob 80 benzin bilan metanning hisobi deyarli bir xil chiqadi. O'shani hisobiga mana pajalisda xohish o'zingizlarniki, ya'ni tanlov o'zingizlarniki. Motorlarni bir ko'rib chiqamizmi? Jack brendi, bilamiz, Jack brendi o'z mijozlarini hech qachon xafa qildirib qo'ymaydi. Hamunda Monzada yo'q narsa, biskuchov do'stlari ham bor o'tkiriga. Aha. Jack brendi, bilamiz, sifatli avtomashinalar ishlab chiqarishda doim ilg'or. Keyin yana bitta narsani qo'shimcha qilib aytib ketishim kerak. Hozir mana bu abistormizlari bor, o'zini bu yerda nimalari ham o'zini zavodskoy akkumulyatorlari ham Jack kompaniyasiga tegishli, o'zinikiga ham eng asosiysi ko'pchilik bilmaydi. Motor qismi motorimiz Toyota bilan Sammy'sni ishlanadi. Jack kompaniyasi Toyota bilan motor qismini Sammy'sni ishlab keladi. Motorga javob beramiz, ya'ni kafolat bilan o'zi zavodda o'zi ham ishonch bilan gapiraveradi. Motor grenji deganda? Da. Endi qarang, mana bu mana kapot ko'targanini ham bilamiz. Men har qanaqa klient kelganda aytaman, men detal qismlarini, metal qismlarini o'zingiz uchun ko'zib qismlarini sinab ana qilib oling, analiz qilib oling, juda ham og'ir-da. Bu misol uchun mashinamizni xohlagan joyini ushlab ko'rsa bitta deb biladi-da, biladigan odam bitta deb biladi. Mana shu avtosalonimizdagi har qanaqa modellardan Jack kompaniyasini ko'zib qismi baquvvat hisoblanadi. Bemalol kelib ko'rsa bo'ladi. Xo'p, aka, xohlasangiz, klientlarimizga ma'lumot bo'lish uchun bitta mana shu o'lchamlarini bitta gapirib o'taman. Mayli, mayli. Ikkalasini bitta solishtirib ko'ramiz. Qaysi birida endi ba'zi ko'pchilikda anaqa bo'lib qoladi-yu. Xo'p, Monzamizdan o'lchamlariga keladigan bo'lsak, xo'p, avtomobilimizdan o'lchamlariga keladigan bo'lsak, xo'p, Monzadan boshlaymiz. Uzunligiga 4656, kengligi bo'lsa 1798, balandligi esa ancha pastroq 1465 mm tashkil qiladi. Jakimizga keladigan bo'lsak, xo'p, o'lchamlari jakimizniki uzunligiga 4772, ya'ni solishtiradigan bo'lsanglar o'zi farqi ham kelib chiqadi. 4772, eniga esa 1820, ham balandligi esa 1492 mm tashkil qiladi. Bu degani Monzadan ko'ra uzunligiga ham, eniga ham, balandligi bo'yicha ham anchagina katta hisoblanadi. Ya'ni o'lcham jihatdan. Eniga anchagina keng ekan bu. Shunaqa. Endi eni qanchalik keng bo'lsa avtomashina shuncha yerga yopishavchi. O'zini erkin his qiladi-da. Erkin his qiladi. Yopishishi oson. To'ppa to'g'ri aytasiz. Nima deydi? Manyorlar qilgan paytda avtomashina turib bera oladi. Shunaqa. Masalan, har qanaqangi manyorga razvorot qilib oladigan paytlarga ham avtomashina qo'rqmasdan razvorot qilib bilasiz. To'ppa to'g'ri. I motor ham o'shanga javob beradi-da. Shunaqa, turbina motor. Ko'ngil to'q qilib, propan o'rnatsa bo'ladi. Chunki hozir ko'rib turibmiz internet orqali, o'zim ko'zim bilan ko'rganim yo'q. Chevrolet Tahoe avtomashinasiga ham propan ustanovka qilishyapti. Sababi nima deyapti? Benzinga pulimiz yetmaslikdan emas. Da, to'ppa-to'g'ri. Yaxshi benzin topolmayotganligidan. To'ppa-to'g'ri. Benzin tanqisligi juda ham bizda yuqori. Shuni. Benzin bor, faqat sifatli benzin topish muammo bo'lib qoldi. O'shani hisobiga ham ko'pchilik xohlaydi propanni, chunki propan aytganimdek oktani juda ham yuqori hisoblanadi. 92 benzinlardan anchagina aqlli. Benzin qo'yib muammoga duch kelgandan ko'ra propan qo'yib o'zingiz anaqangiz yurganingiz yaxshi, ya'ni o'z xohishingiz bilan o'zingizni qo'dingizni yurganingiz yaxshiroq hisoblayman. Endi bularni narxi nechi pul? Xo'p, narxiga keladigan bo'lsak, hozirgi kunda Monzamizni faqat qora rangi sotuvda mavjud. 19700 dollar. Aha. 1 yil garantiyasi bilan shot spravka orqali to'g'ridan-to'g'ri o'zingizlarning nomingizga chiqadi. Xohlasangiz avtokredit orqali ham xarid qilsangiz bo'ladi. Narxlarini o'sha avtokreditga qancha bilan chiqishini video davomida aytib o'taman. Xo'p, bu avtomobilimiz keladigan bo'lsak, o'rtacha hisobda
$19,800-$19,900 hisoblanadi. Buni hozir so'mdagi narxi, ya'ni o'zgarmas narxi 253 million so'm bugungi kun hisobiga. Bu avtomobilimizni ham xuddi shunaqa avtokredit xolasanglar, bemalol chiqarsanglar bo'ladi. Oq qora ranglari sotuvda mavjud. Endi Shodmonbek, shularni avtokreditga bir boshlanish, necha puldan chiqishini bir aytib o'tsangiz. Chunki akalarimiz, ukalarimiz qo'liga puli bor. Masalan, qani qancha pul bilan shuni avtokreditga olib bilaman? Boshlanish necha foiz bilan hozirda? O'zi aslida 15%, 20% bilan ham olsa bo'ladi. Faqat uni dokumentali ishlari ozginagina ovora qilib qo'yadi. Hech qanaqa ovoragarchiliklarsiz, muammosiz, ya'ni bir kunda iloji bo'lsa olib chiqib ketish xohlayman degan mijozlarimiz bo'ladi. Shu o'shanaqa insonlarga 30% ni to'lab bemalol bitta pasport evaziga olib ketsanglar bo'ladi. Ya'ni uni hech qanaqa yugur-yugurlari yo'q, muammosiz, ya'ni bir kun o'zida olib keta olasizlar mashinalarni. Xo'p, Jackdan boshlasak, necha pul bilan chiqadi Jackimiz? Xo'p, Jackimizni o'z deyarli farqi yo'q narxida, o'zingiz ko'rib turibsiz. Xo'p, men so'mdagi narxini aytib o'tib ketaveraman. Bunda chunki so'mda, chunki dollarda aytsam o'zgarib qolishi mumkin. Bu avtomobilimiz so'mda hisoblanadi. Xo'p, sug'urtasidan tashqari 75 million 900 ming so'm atrofida ekan. 75 million 76 million atrofida chiqar ekan. 76 million bunga plus yana sug'urtasi bo'ladi. Sug'urta haqida necha pul ketadi, qanaqa bo'ladi desangiz, pastdagi nomerlarga telefon qilib bemalol batafsil ma'lumot olsangiz bo'ladi. Xo'p. Xullas 76 million bilan sug'urtasiz 76 million bilan chiqadi. 76 million bilan mana Jack sedan avtomashinasini bemalol nomingizga xarid qilishingiz mumkin aziz obunachilar. Xo'p, hozirda o'sha narxlar xudo xolasa arzonlagan, bu arzon varianti. Xo'p, endi Monzamiz. Xo'p, Monzamizni so'mdagi qiymati sug'urtasiz 75 millionga chiqyapti, ya'ni bundan 1 million farq bor. 75 millionga chiqyapti. O'sha aytganimdek, hech qanaqa muammolarsiz 30% bo'ladigan bo'lsa, nomingizga kredit bo'lmaydigan bo'lsa, bitta pasportingiz evaziga ikkala avtomobilimizni ham o'sha pul bilan xarid qilsanglar bo'ladi. Qo'shimchasiga aytganimdek, sug'urtasi plus yana qo'shiladi. Uni hisobini men telefon orqali chiqarib beraman. Xullas, Jack avtomashinamiz ham, Monza avtomashinamiz ham 76 million so'm bilan avtomashina egalarining nomiga shot spravka yozib xarid qilishlari mumkin. To'g'rimi, Shodmonbek? Xo'p, necha yil garantiya beriladi? Xo'p, Monzamizga 1 yil garantiya. Bizda o'zi Toshkent Motors ko'pchilik kuzatuvchilar biladi, shu servis sentrimiz, zapchast magazinimiz, gaz servisimiz, hamma narsamiz mavjud. Aha. 7 ta 8 ta viloyatlar bo'yicha filiallarimiz ham mavjud. Bemalol qo'rqmasa xarid qilsanglar bo'ladi. Garantiyasi Monzaniki 1 yil, aha, yoki 24 ming kilometr. Jackimizniki endi bu boshqacha. Bunda 3 yil garantiya yoki 100 ming kilometr. Ha, Jackka 3 yil garantiya. 3 yil garantiya beryapmiz. Chunki bizga aytib o'tganimda 100 ming. 100 ming kilometr. Chunki aytib o'tganimda bizda Jack kompaniyasining rasmiy dealeri bo'lamiz. O'shaning uchun xarid eng arzon narxda xarid qilmoqchi bo'lsanglar, qo'rqmasdan bizga murojaat qilishingiz mumkin. Xullas, men bilishim bo'yicha Jack kompaniyasi endi 3 yil garantiya beradigan bo'lsangizlar, 100 ming kilometr bo'ladigan bo'lsa, shunga qarab avtomashinaning sifati ham bor. Albatta, albatta, qo'rqmasdan beramiz o'shaning uchun. Shuni aytyapman-da, 3 yil ham u mayda kichkina muddat emas-da. To'ppa to'g'ri. Bir bola tug'ilib, 3 yoshga kirguncha avtomashina garantiya holatiga bo'ladi. Endi garantiyaga qaysi detallari kiradi? Xo'p, asosan motori bilan korobkasi kiradi. Motor, korobka. Chunki zavodskoy defekt chiqadigan bo'lsa, nimadir holatda motori bilan o'sha korobkasiga chiqadi. Qolgan joylari endi ko'zda ko'riladigan narsalar, bemalol ko'rib, hech qanaqa joyda daj to'chkichasi ham bo'lmaydi, ko'rib bemalol xarid qilsanglar bo'ladi. Ya'ni bizda tanlash imkoniyati vebr ko'p. Bir nechta mashinani oldirib qo'yib qo'yamiz. Mana mana shu mashina menga yoqdi deydigan bo'lsanglar, o'sha avtomobilni tanlovingiz bo'yicha sizlarning nomingizga rasmiylashtirib beramiz. Ya'ni undan muammo yo'q. Elektr aparatiga ham garantiya beriladimi? Yo'q, faqat motori bilan korobkasiga garantiya beriladi. Qolgan servis xizmatlari bo'yicha bemalol nimadir holat bo'ladigan bo'lsa, aslida yangi mashina bo'lmaydi, bo'lmasin ham. Mobodo bo'ladigan bo'lsa ham bemalol servis sentrlarimiz bor, kelib foydalansanglar bo'ladi. Muammosi yo'q. Xo'p, xullas aziz obunachilar, mana ko'rib turibsizlar, avtomashinalarimiz pad garantiya. Shodmonbek, yana bir narsa so'ramoqchiman. Bu avtomashina misol men rolga o'tirmaganman, haydab ko'rmaganman. Menga bu haqida bir tushuncha yo'q. Avtomashinam salonga kelsam, Toshkent Motors bosh ofisiga yo viloyatdagi filiallariga borsam, avtomashinani test drive imkoni bormi? Imkoniyati bor, faqat bizda bitta shart bor.
bemalol o'sha xarid qilmoqchi bo'lgan mijozimiz yon tarafda, ya'ni haydovchi yonida o'tirib, o'sha o'zimizani xodim rolda o'tirib bemalol test drive qilib olsa bo'ladi. Imkoniyati mavjud, ya'ni xudo xohlasa bizni o'sha oldindan ham hozirgacha maksimal darajada klient xohishlariga qarab ishlab kelganmiz. Nasib unaqa holatda ham yengilini qilamiz. Nasib. Menimcha ma'lumotni yetarlicha berdik. Men bera olmagan savollarim bo'lishi mumkin, siz bera olmagan javoblar bo'lishi mumkin. Albatta. Videomizga xato kamchiliklar bo'lsa oldindan uzr so'rayman. Agar men bera olmagan savollar, Shodmonbek bera olmagan javoblar beradigan bo'lsa, o'zingizni qiziqtirgan savolingiz beradigan bo'lsa, ekrandagi telefon nomerlarga aloqaga chiqib bog'lansangizda, Tashkent Motors kompaniyasini bosh ofisini telefon raqamlari, menejerlarning telefon raqamlari 24 soat aloqada любой пайт любой joydan, O'zbekistondan bilasizmi, boshqa davlatdan bilasizmi, musofirdan bilasizmi, qayerdan bo'lishdan qat'i nazar любой vaqt telefon qilib ma'lumot olishingiz mumkin va musofirdagi akalarimiz ham ota-onangizni, yaqinlaringizni yuborib o'zingiz uchun shu avtomashinani xarid qilishingiz mumkin. Barchalaringizga mana shunaqangi yangi avtomashinalarni egasi bo'lishlikni yaratgandan so'rab qolamiz. Hammalaringizni xonadonlaringizga bo'lmadi deganga mana shunaqangi jack avtomashinasi bo'lishini Allohdan so'rab qolamiz. Obunachilarimizga tilaklaringiz. Xo'p, barcha obunachilarimizga o'zingiz hammasini aytib o'tdingiz. Barchaga omad, ishlarga rivoj, xudo xolisa, aytganlaringizdek o'tkiragan aytganlaringizdek qo'shilaman. Eng kamida xarid mashinam yo'q deganda, ya'ni eng kamida mana shunaqa avtomobillar uylarda turish nasib qilsin, xudo xolisa. Eng zo'ri, xudo xolisa. Eng zo'ri. Nasib xudo xolisa, kimda misol uchun xarid qilish xohishi bor, lekin xarid qilishga imkoniyati yo'q. Qo'rqmasdan avtosalonga tashrif buyurishingiz mumkin. Mana eshigimiz har doim 24 soat sizlar uchun ochiq ish faoliyatida bo'lsak bo'ldi. Kelib, xohlagan avtomobilingizni qiziqib, o'tirib, ko'rib, bemalol ma'lumotlarini olib ketsangiz bo'ladi. Kimda xohish bo'ladigan bo'lsa, viloyatlar bo'yicha bo'lsa, viloyatlarga Glavniy ofisimiz Toshkentda bemalol kelib, o'zingiz uchun qiziqqan savollaringizga avtomobillarni o'z ko'zingiz bilan ko'rib, ma'lumotlarini olib ketishni tavsiya qilaman. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar.